O'zbekiston Kolumbiyaga 3-1 ga yutqazdi. Ha, shundoq turgandan ko'rib ketdi, futbol ko'ramiz, hoji. Ko'ryapsizlar. Ha? Voy. Markazda bo'shliq qilsak kelyapti bizda. Ikkinchi taym qudani uyda ko'ramiz deb keldim. Terma jamoamiz ham yutib kelsa, ertaga yuzlari yorug' bo'lsa. Uni buni qo'yinglar, kelin salomga kelganmiz. Kelin salom qilib ketib, kelin bilan futbol ko'ryapmiz. Ukam, salatingizni olib turing, futbol нормально ko'rib olaylik. Voy, sani ham qanaqa qilib bo'yningga banan sig'ib tushunmayapman boru. Shalpillamasdan o'tirgan oldimda. Agar hisob tenglashsa, bugun qismlaringga qism qo'shib beraman. Biz o'zi chizmoqchi edik yuzimiz ham. Oqqan deb o'ylabman man buni. Man hech kirmasa kerak, hamma futbol ko'ryaptimi desam, shunda ham baribir shuncha odam ko'ryapti, o'rtoqlar. Voy, bo'ldi, tugadi. Turlaring. Bo'ldi, qismlaringdan qisib qolaman, bo'ldi. Kelin poshsham, bu gap sizga tegishli. Mana shu ayolni mahkam ushlang. Xo'p bo'ladi, oyijon. Xo'p bo'ladi, oyijon desangiz, hamma dunyo sizniki bo'ladi. Aytgan niyatlaringizni osmonu falak ham tasdiqlab, qarang. Yomg'irlarni quyib yubordi. Ana harakat qilyaptilar. Va eng so'nggi salom O'zbekiston futbol terma jamoasiga. Bu hali boshlanishi. Mana keldi, yashang. Omad tilaymiz. O'zbekiston terma jamoasiga kelin salom. Hamma niyatingizni otash. Kelin salom olib qolib ketib, futbol ko'ryapti. Hamma uy egalari ham, o'rtoqlar. Вообще. Voy, 2-1 bo'ldi-yu, kelin poshsha. Bola, bo'linglar, 2-2 qilsanglar, kelin poshsha bilan birga qo'shilishib sizlarga salom qilamiz. Bola, давайте, O'zbekiston terma.